valaykum assalomu rahm barakat demak tush ko'rgan ayol kishi ekan aytadilar tiniq suv ko'rdim tagi ko'rinib turibdi marmar ekan yonida o'tirganimni ko'rdim shunda yonimga bir ayolni olib kelishdi u ayol mendan ruhiya qilishimni talab qilyapti man uni ruhiya qilayotganimni ko'rdim u yerda ruhiya qiladigan shayxni ham ko'rdim tushunib turgan yerim falastindagi masjidil aqso edi debdilar nima bilan ruqiya qildingiz mana shuni ham bilish kerak qaysi oyatn o'qidingiz qanaqa duo qildingiz shunga qarab ham ehtimol tabir o'zgaradi lekin umuman olganda birinchi masala tiniq suvda o'tirganligi insonni tinch osoyishta hayot kechirayotganligi endi uni yoniga mana meni ruqya qil degan bir ayolni olib kelinishi yana u majidil aqsoda ko'rilayotganligi majidl aqso bilamiz doim musulmonlar zulm ko'rib kelgan joy demak o'sha şey atrofinizda hayotingizda bechora bo'lib qiynalib yurgan do'st birodarlaringiz bo'lsa ana shunga dalolat qiladi shuning uchun ham masjidla aqsoda olib kelinyapti bu degani o'sha bir bechora zulm ko'rib yurgan ayol do'st birodarlaringiz degani meni ruhiya qil degani bo'lsa meni duo qil degani bu faqat duo qildemaydi tabiiyki yordam ber deydi ya'ni ruqiya yordam so'rash demak o'shanaqangi kishilarga yordam bering degani uni yonida ruqia qiladigan shayx ham turibdi kan degani bu ya'ni uni o'sha ruqa qilayotgan boshqa ya'ni duo qilayotganlar ham bor degani faqat endi de, sizni oldigizga kelgani yana siz ham shu tinch totuv hayot kechirayotgan paytingizda shuni shukronasi imkoniyat bor bo'lsa agar va boricha ham ya'ni yo'q demaydi hech kim yo'q deyishga haqqi ham yo'q insonni muhimi o'shanaqangi atrofingizdagi mazlum ayollar bo'lsa yoki birodarlaringiz shularga yordam berishlingiz kerakligi ya'ni allohu alam